Qadrlik o'zimga maktub. Qadrlik o'zim. Bugundan boshlab oddiy sodda turmush kechirgan. O'zingni sevishni o'rgan. Shu esingda bo'lsinki, senmi jahonda birdan bir. Sen faqat eng haqiqiy, eng xushal, eng oq ko'ngil o'zing bo'lsang bo'ldi. Qadrlik o'zim. Bir qism kishilarni bek foydab, bir qism ishlarni bek ko'nglimga ib ketishingning o'rni yo'q. Hamma ishni o'z mayliga qo'yib. Sen faqat eng yaxshi ruhiy holating bilan barliq ishlarga yuzlansang bo'ldi. Chunki bu dunyo azaldan mushundaq. Hamma ishi bek foydab ketgan shaylar oldida ancha qimmatimiz bo'lmay qoladi. Qadrlik o'zim. Mangu o'zingni tanqislikda qo'ymagan. Kechish tunaydigan, tamoq yemaydigan, azoblanadigan. Yana texi o'zini ayblaydigan ishlarni faqat ahmoqlarlik qiladi. Qadrlik o'zim. Ko'nglim yerim bo'lganda bir yana tepib yoki yotqanga chimib purkinib olib, bir oqshom yig'lab chiqqan. Bir yig'lab, ondan yana kulvarsanglar, hamma ishni boshdan boshlag'ili bo'ladi. Sen har qanday bir kishining hissdoshlik qilishi va ich og'ritishiga muhtoj emas. Hammani noldan boshlasangmi, o'xshashla xushalik tilaysan. Qadrlik o'zim. Kayfiyatingni kontrol qilishni o'rgangan. Hech kim senga qarzdor emas. Shunga har qanday bir kishiga hech bir sababsiz ochiq qilinib, o'zingchilik xo'yilni qilishga asosing yo'q. Qadrlik o'zim. Hamisha boshqalarga taynishni o'ylab yurmagan. Yana kelib, sen qiyinchilik uchirsang, boshqalarning tunji bo'lib oldingda paydo bo'lishini kutib yurmagan. Nima degan bilan bu jahonda hech kimning hech nimasi emas. Qadrlik o'zim. Bu dunyoda har qanday ish o'tib ketdiki, faqat qayt qilib bo'lmaydi xolos. Qadrlik o'zim. Yoningdagi shu kishilarni qadrla. Chunki mayli muhabbat yoki do'stlik bo'lsin, bularning hammasi bir umrlikdir. Qadrlik o'zim. Boshqalar sana yaxshi muomala qilsa, sen